Assalomu alaykum. Mana biz bugun samodelniy inkubatorda bir akaxon tanishimizga yasab bitirdik. Bu budjetniy variant. Mana поворотный mexanizm. Uni aylantirib блок питания, клапан вытяжной. Mana gradus 38,1, влажность 26. Mana bu yerda kontrolniy gradusnikda влажность 26, gradus 38,0. Inkubatorda ichida почти hamma joyda bir xil gradus. Bu yerda mana XM18 gradusniki tepada joylashib turibdi. Kontrolniy datchigi esa pastroqda. Bu shundan darak beradiki, inkubatorda hamma tochkasida bir xil gradus. Xo'p, bu inkubatorda xolodilnigi. Bu inkubatorda korpusi xolodilnikdan, двухкамерный. Mana bu ikkinchi kamerasi. Uchta ventilyator. Xo'p. Konserviklari mana bunaqa. Mana inkubatorimiz eshigini ochib qo'yganimiz sababidan avariya signalini beryapti. Gradus keskin tushib ketganidan darak beryapti. Mana 20-36, bunda 35,5, 35,7. Sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan videomiz mana shundan iborat edi. Bizni kuzatib qolinglar. Qiziq videolarni sizlarga chiqarib boramiz. Hozircha xayr.